Salam aleyküm azizlerim hani hakiki sonra kozla çiğbiz mi yani tuflu kozla hani biz hani kozla ne demek yani belki basın yazını basarız dar diye tuflu halas ette yeti bara telefon numarla koyamaz tuflu halası. Telefon qilib o'rasdi. Mana yo'lda qilib beramiz. Haqiqiy so'r. Miratas joylarisi qaytib o'rilmaydi. Toza so'rlar. Hali qo'zmayin. Rasa qo'y qilaman degan bo'lsa olish kerak. O'quvchi qor. Baranchi qor. Sog'lig'i sanoatida yozni bosamiz.